Assalomu alaykum hammaga. Ha, bugun dam olish kunimiz. Tashmuri bo'ldi. Tashmuriga kelyapti, xudo xolisa. Tapchon olgan biz. Mana bizning tapchanimiz. Mana to'polonchi Muhammad aka qo'l ko'tarib qo'ying. Hammaga salom. Kela turganlar kelinglar ertaroq. Mana Tolib aka. Xudo xolisa yaxshi joyga kelganmiz. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana Tashmuri. Mazza. Kelganlar armonda, kelmaganlar armonda. Xudo xolisa cho'milib ketamiz. Mana Muhammad akamiz dasturxonni tayyorlayotganlar, chiroyli qilib xudo xolisa kelaverasizlar. Mana xudo xolisa o'tirib biz mazza qilib. Mana grillda. Sharoit yaxshi. Mazza qotdik. Mana Tashmuriya. Mazzami deydi-yu. Ha, ke Jamshid ke, mana bularni qarab. Ana tikrani bormi? Ana antiqa bir bola tayyorlabdilar. Suvdan solib hozir endi gumbulatamiz. Muhammad aka qayerga ketasiz? Ha, o'zim Tashmuriga moriga chiqib yuboraman. Bo'laver. Baliqlar mazza qiladi, keladi. Kela mana. Men bundan ko'ringlar, men bundan nimaligini aytmayman, lekin mazza qilaman deng. Xolisa bir tilaklar bilan motoblogchilar. Siz salomatli bo'lsin. Motoblogimiz hech qachon pul ishlashdan charchamasin, to'xtamasin. Eng muhimi buzilmasin. Sizga chiqolgan? Mayli. Siz salomatli bo'lsin. Qani? Qani? Siz Pepsi ichasiz, Muhammad aka? Yo'q, endi sizlar bilan. Faqat aytib, baqirish yo'q. Yo'q. To'polang qilish yo'q. Istagan. Ha, bering, mayli. Bunu da kuyurayım. Evet. Sımıdan kuyuyun. Sımı ne bilasın o zaman? Sımıdan kuyuyun. Anında. Ayta değil. Sımını kormazsan mı dedi? Söldürüp kuyuyun. Sımıdan dedi. Ya. Oy. Kayfiyat kare ya ki. İçmeyimiz prosti. Yutvaran. Min faizli kayfiyat da bu. Evet. Zor. Buna kalsın top çıkayım. Omer. Hani hamdolar izle Omer. Kiyegenler. Armonda kelmaganlar armonda deydi. Ha, kelinglar. Mazza mı? Maza, it tek chang yutib, guvala ichib yurgandan keyin mana shunaqa dam olmam turish kerak edi, motoblogchilar. It tek mana shu yozda issiq deyishlisiz-da, boshdan oftob o'tib. O'sha ani endi dam olish kerak-ku. Dedingni ko'rmaydi, pul ko'ring. Ha, Tashmuri. Ha, mazzami, mana skuterlarni qaranglar. Voy, mazza qilishotdi-ku. Ana mazza. Kelinglar, qizlar, mana kater boshini olasizlar. Ko'chamasizmi? Sen gel.
Ha ha, oldik, oldik. Yaxshi tilak. Bo'ldi, yaxshi tilak, tilak dedi-yu. Ha, olinglar. Mana xudo xolasa Abdurob keldi. Mana Elyor Qahramon akamiz. Xudo xolasa mana o'rnimiz to'lib ko'payapti, xudo xolasa. Bular YouTube'ga tashin. Bloggerlar var mı bu? Kim rahmet? Yo yo rahmet. Ya xolasa YouTube'da reklama qilaramiz. 50 dollar bo'ladi. 10 minut olish kerak YouTube'ga. Qo'ng'och. Oo, mana biz bugun kelmaganlarga bitta gapim bor. Cho'tdi. Ha. Dil xiralik bo'lmasin. Kelish kerak edi prosta mazza. Mana 3ta tovoqni bo'shatdik, mazza qildik, lekin zo'r, vashi mazza qildik. Mana tarizni ham o'yib tashadik. Chuqurgacha botirib, mana Abdurob. Mana mazza qildik, zo'r. Tashmur ya buyog'i, mana u bosishotdi. Zo'r mazza qildik. Ya, tashmur ya bo'ldi. Mazza qilaman desanglar kelaveringlar mana. Zeyem oturup şuna kaygabla akala ukala sağ bol ile bugün günümüz mazza kıldık, zor buldu bos ile gazını bana Tolp akam, Muhammed akam, Abdurob kogalla ketip kalıştı mazza kılışke bilmem kanak mazza kılışat bize kuda kalıza mazza kılattık rahmet hammaga itibarlı üçün aman boyla sağ boyla tinç bolası da bosingizlar gazini videomizni yoqqanmizda like bosinglar mana tashmuriy. Tashmuriyda mazza qildik. Bu gurpaga emas, YouTube'ga qo'yilayotgan video. Bosinglar, akalar, ukalar. Bosinglar. Rahmat hammaga. Tinch, tinch omon bo'linglar. Rahmat hammaga. Tashlayotgan video bo'lsa gapni beraveramiz.